Aloqaga bo'lamiz. Yomon makkam pishgan og'zi. Agar tamoqlar taqillayapti, og'iz gaplashishga umuman variant yo'q. Bo'pti, mayli. Biz nomerda sizni olib turib aloqalashib turing. U yo'qolib ketmang. Kutamiz. Bo'pti. Tamoqni sizlar to'g'ilangmi shu? Yomon ko'p bo'lib ketdi. Ana shularni avval boshladingiz. Birinchi bor qo'yib qo'ydik. Havoqda olib kelmadi. Mana sochim xonasi. Ha, shu yerda. Kechim ketgan edi. Havoqda olib kel borib. Men ham bilganda ne ham. Ha, sog' bo'l, salom aytingandan so'ram masalan. Bitta sog'ib. Mayli. Qarasam, des havzilarni qo'yib qo'ytinglar. Bomba qilsin. Tamom. Bo'l, har bir nima qilsin shu. Qo'ray. Qizilni bosdi. Ha, yana gaplashamiz. Ha? Ay, o'ldirdim seni. O'ldirdim. O'ldirdim. Tamom. Mayli, mayli. Mayli. Mana ku bizadi tavoqni. Birovlar berasizmi? Birovlar. Rahmon bizga mana shu chiqib ketdi. Katta tavoqda qo'ysiz. Nima? To'palam bo'lyapsiz. Ketdi-ya. Portlasin deysiz. Tavoqni sirani olib kelib beraman bak. U yerda mana hay. Bizdagi tavoq. Miriga qani vaqtchi potchi qilib ketdi. Hozir nima kechqurun haligi dayinatni qalam ushlabdi. Chiqibdimi? Qani TikTok xardor qilib nima qilib yurar. Yo'llarga tayyorlasa. Uni o'ta olish. Yo'llarga tayyorlasa. Haydaydi, bunga sosim. Bo'g'ayli ana bitta qani. Baqa kel, qayga ketyapsan? Bo'shini olsin. Ha, qimmat YouTube'da ketyapti. Ha, buni qarang menga. O'zini ketadi o'shdi. Isti, bo'yapti. Sovetlar tavog'ini ber. Hamma tavoq qilmaydi. Okashin suzamiz. Uzr tugadi bo'ldi. Kechirlaringiz bo'ladi. Xudomi? Yalg'on ekan. Qarindoshlarni atrofga o'rganmay Abdulla, bizga bir nima qilyapsiz? Biz akulga odam nima deydi keyin? O'ldirdi. Bir qo'shimcha beraman. Avsolxonga beraman. Ana, kimcha shaqatayloq. Durjam, o'zim nima qilmasam. Domuzdan o'tdi. Chesnok, chesnok o'zidan o'tdi. Adash ko'ryapsizmi? Nimalarni hammasini? Mayli, yama o'tkir bachaganda, mayli. Adash. Bo'ldimi? Shura. Yama o'tkir bachada bu. Bo'ldimi deyapti endi qarab. Bo'ldi, adash. Bo'ldi, haydangi. Qovoqlar. Ha. Ola tavoqlarim. Hozir atir ko'tdan bora, ichda ko'rasiz. Ha? Uno, qonni yomon katta, bakamolar. Ha? Ishonladan. Nimaga? Bizga qator yatdi-ku ishga. Katta davoda turdi. Katta davoda. Ser savzi qinda u. Sobit xo'xlaganim bor mana shu. Ey, ko'pdi. Sarqob, xo'xlaganim yo'q.
yonlarga, birishlarni yoniga taylasan. Ana shunday. Bu tavoqdan 10 kishilik qo'llurgan paytim odamga yetadigan tavoq bu mana. Like tugmalari hozirdan bosildi mana. Ha, o'ldirib yubordim-da shoga. Aqqol. Qolgan tavoqlarni bir tarafdan qus havzdan tayyorlab yog'liq qo'sadi. Sovut ojira tavoqlarim. Oh, yog'di shular. Aqqol. Mana shunday qush bo'ladi. Onu sunma. Aksiye kuş olgan mı? Ya bizde 3 kişi bir gel. Kim ki? Mir, Osman, Rasmus. Hocan çakır. İyge Farhotlar.